bugungi kunda majburiy ijro byurosi qashqadaryo viloyat boshqarmasi ish yurituvida 237 mingdan ortiq ijro hujjatlari mavjud shundan 16 mingdan ortiqrog'ini voyaga yetmagan farzandlarning moddiy ta'minoti uchun aliment undirish bilan bog'liq ijro hujjatlari tashkil etadi o'zbekiston respublikasi prezidentining sud hujjatlari va boshqa organlar hujjatlarini ijro etish tizimini yanada takomillashtirish chora tadbirlari to'g'risidagi farmoni ayni jarayonlardagi ishlar samaradorligini oshirishda muhim asos bo'lmoqda farmon ijrosini ta'minlashga qaratilgan tadbirlar jarayonida aliment pullarini o'z vaqtida undirish qarzdor nisbatan jazo choralarini qo'llash hamda ish bilan band bo'lmagan aliment to'lovchilarni ishga joylashtirish shu bilan bir qatorda oilalarni yarashtirish ishlariga ham alohida e'tibor qaratib kelmoqda ma'lumotlarga ko'ra viloyat bo'yicha aliment pullarini o'z vaqtida to'lamay kelayotgan 8664 nafar qarzdorlarning chetga chiqish huquqlari cheklangan to'lashdan qasdan bo'yin tovlab kelayotganlarning 348 nafari ma'muriy 3 nafari jinoiy javobgarlikka tortilgan 2020 yilning 11 oy davomida 600 ga yaqin oilalar huquqiy tushuntirish berish orqali yarashtirilgani esa quvonarlidir albatta olib borilayotgan bu kabi chora tadbirlar sud va boshqa organlar hujjatlarini ijro etish tizimini yanada takomillashtirish faoliyat samaradorligini oshirishga xizmat qiladi